ve Comedy Show olarak efirde. Hoş geldiniz. Acayip acayip. Sekine sekine mehmanlarınızla tanıştırıp otamız. Aziz Ahong'a karşı içelimiz. Güzel koşuşumuz. Sizce Karaganda adam canım da gizkeledi. Canım grubunun koşuşçısı. Hoş geldiniz evvelen var. Rahmat Kattakon. Salam aleykum. Karşı içelim koyalım. Ben juda ko'p qo'shiqlaringizni eshitgan ben. Aynısı şu o'tib ketadigan qo'shig'ingiz haqiqatan o'lmas qo'shiqda bu. Bizdan keyin ham yashaydi bu qo'shiq hali. Endi u sevgi haqidami yo qarz haqidami deb ham o'ylab qoldim deyman. Kimga qanaqa kimgadir qarz balkim kimgadir sevgi. Zo'r tushar ekan de mana qarzini bermagan odamlarga qarab etsangiz bo'lar ekan de o'tib ketadi qaytmaydi endi. Yondi. Sotib ketadi. Orzu qiladi-ku bar bir odam. Qarz bergan odam qachon o'sha odam menga qaytarib beradi deb. Şuna yetim ha, karayın. Yakında ben bir klip ilanı hem gördüm. Benimce kız iz bilen çıktıyız ha bu klipte. Doğru, ha, kızım bilen. Demek devam etedi anana. Kız izem koşuştu. Yo, ozu siz bilen etsem boladım. Ben şu koşuğu cüdayım yoktu menge ben şu koşuğu. Yok adı, yakış kora ben şu koşuğu. Degen şu, bayna hop davay etamızı bir geldim. O şey duet ettik. Bu hata bir mette boladı fakat. Hata mı yok ki hata mı bilmiyorum ben kuramızı. Ozu izmedi polis. Baba, bana profesyonel koşuşçısız. Kız iz... Koladan geldi mi, kemedi mi kız izi? O izime de böyleyiz. Benim için geldi koladan. Benim için geldi. Demek devam ederken. Koramızı. Eğer eplep geçseli, devam eplep etedi. Geçse, talantı bor bosa, demek yok. Acayip, acayip. Benim için öyleyim ki, sanatki kırış bu hata işemez. Eğer koladan geçse, kırış gerek benim için. Benim için insan talant bosa, yaşlı giden şu sohada, mesela yok ki müzikamla şoğullansa, elbette devam etiş gerek. Demek kız iz talant. Talant. Talentlari bor. Bizani har bitta bolalarimizni menimcha talent. Har bir yoshimiz talent. Albatta. Qarsak chalib qo'yinglar. Xush kelibsiz, rahmat. Keyingi aktrisamiz ham Ozoda Xon Yoqubova. Menimcha o'zbekchasi shunaqa bo'ladi. Endi bu yerda Yoqubova deb yozib qo'yishibdi. Menimcha Yoqubova o'zbekchasi. Yo pasportda boshqachami? Yoqubova. Mikrofonni bundoq qilsangiz zo'r keladi. Yoqubova. Yoqubova demek. Eşiden kirişlerdi. Taşkarda su içip dursa eşi kadar yürüdüler birinci. Kegen yo ne selam ne Ali yok biz enturumuz. Az endi yordam beramiz bu kızga eşini korsatamız desek. Maşittan kiradı mı? Değildi bize iyi. Hazırlaş mı? Vay. Kameraya mı var taşkarda? Ben hayran. Yani uyan mali. Şöyle koy var aslında bu. Ha, innemi tursam. Kongurak turuptu. Açılar. Sotmayın diye size amindim. Ki ahire bakardım, kongurağını basayım, kol bağımı dedim. Öyle de işi yok. Kırıp gevuramız. Siz katta korgansız, sensörümünü işletişken. Sensör sekin, mayın, ahsda. Yok ki, avaz bilen. Biz şimdi mayın mı? Kırın kırın da vardı ki şimdi mayın. Şaşıp durum, su tasır kıldı mı? Su hoz hama git asır kıvattı. Sizge yaman tasar. Koçaki çıksayız 56 gradus. 56 çilmen deyiz mi? Okşimam. Ya ya şimdi bazı hiç kim okşat bu miydi ağzı? Doğru hazır. Güdeyem acayip efektler, grimler neticesi. Kosmetologiya rivojlangan. Peki su pen beri attı de. Şunda makyajla kıp çıkarsız o. Şunda karısız yeri de yotken böyle. Aktrisali faaliyetini alıp borasız. Asosan serial kino yok ki novella da çıkarsız. Ha novella serial. Ne madde namlalarda siz çıkardığınız namilde? Bunu hayat dediler. Ben şimdi hayat dediler. Zor eken namı. Şunu hayat dediler. Ana onu hayat dediler. Mana onu hayat dediler. Ne gün hiç duyulmayan ki namı. Ne madde böyleyiz? Ana hayatta her türlü narsa buluşu mümkün ki eski otalar sözüden alınan bu sekerede. Jüdayım yakın eken otalar sözü bunu hayat dediler. Otalar sözü bunu hayat dediler. Qanaqa rollarda chiqas? Salbiy, ijobiy? Salbiy ham, ijobiy ham. Ko'proq salbiy rol berishadi. Ko'proq eshit topa olmagan rollarda chiqasiz. Yo'q, salbiy rol ko'proq berishadi, lekin o'zi hayotda juda ham ijobiy, juda ham yaxshi insonman. O'zingizni maqtashingizga qaraganda. Maqtavering, maqtavering. Yo, to'g'risida, to'g'risini aytish kerak. Juda ham yaxshi insonligingizni biz tashqarida bildik. Bekor siz ko'rib qopsiz-da? Meni qo'lim uchishmaydi. Aynen benden soradılar. Voy dedim, voy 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 dedim. Mayli endi bo'lib turadi, su ta'sir qilgan dedim. Demek salbiy obrazda sizga berishadi. Shunaqa. Kelinlarni o'ynaysiz bir xilda. Ha, o'ynaymiz. Demek yaxshiga o'zingiz tushmaysiz, deymi, to'g'rimi? Yo'q, tushaman. Bilmayman, menda ko'proq ijo nima, salbiy rol ko'rishadi. Salbiy rol ko'rishadi.
Rejissor aqlli ekan demak. Bo'lishi mumkin. Sizni ko'ra olgan u. Ko'ra oldi, to'g'ri. Demak, muvaffaqiyat tilaymiz. Eshiklarni yaxshi ochib yursinlar. Qarsa chalib qo'yinglar. Rahmat. Do'stlarimizni ham tanishtirib o'tamiz. Tangalik bolalar jamoasiga qarsa chalib qo'yamiz. Salohiddin Pardayev, Doston Ablakulov, Shahjahon Sirojiddinov. To'g'ri aytdimmi ishqilib? To'g'ri aytdimmi? To'g'ri aytdimmi? Sizlar bilan borsizlar, yosh ijodkor hisoblanar ekansizlar. Qanaqa janrda ishlayapsizlar hozir? Hozir biz ko'proq o'sha kino sohasiga parodiya qilamiz asosan. Kinolarni o'xshatib. Ha, yumor demoqchisiz, to'g'rimi? Ha, yumor. Kinolarni o'zimizni talqinda. Yangicha talqinda hozir aktual temalarga bog'liq kinolar. O'xshatib olmayapti, kinolarni sizlar o'xshatasizlar. Odamlar orasiga kirib yuramiz gohida. Ko'chada ketayotganingizda qanaqadir kino qahramon paydo bo'lib qolsa, hayron bo'lmaysiz. O'sha biz bo'lamiz. Obrazlarda namoyon bo'lasizlar. Ha. Qaysi obrazlarda namoyon bo'lasizlar? Yaqinda o'sha Zamonlar o'sha filmini qilib ko'chada yurdik. Tentak Jakuysiz. Ha. Xuddi o'zi. Jakuy ko'chada yursa hayron bo'lmaysiz-da, mana shu bola bu. Odamlar tashvishi bilan o'zini kreditim bor, to'lashim kerak, unaqa bunaqa deb yurgan payt shuni sizni ko'radi, kayfiyat ko'tarilib, boshqa o'sha narsani o'ylab ketaveradi uyga. Haqiqatan Jakuyni ko'rsa kayfiyat ko'tariladi. Ha. Chunki u asl zodalar bilan o'tirish kerak emas. Chiqib ketaveraymi? Yo'q, o'tirish. Qarang, kuch kerak-da bunga ham. Shuncha xalq qorasiga kirib, o'sha obrazni yurish uchun ham katta kuch kerak. Qanaqa qarorga keldinglar bunaqa yo'lni tanlashga? Kim sababchi bo'ldi? Bekorchilik sababchi bo'ldi. Unaqa emas, unaqa emas. Pista chaqib o'tiruvdik. Ha, ha, ha. Pista tugadi. Zerikandan boshlanib ketdi. Kelajakdagi maqsadlar qanaqa endi? Yosh jamoa ekanlar, omad tilash kerak bularga. Bundan ham katta kinolarni buzib. Ha, shuncha buzilgani aytmayapti? Yo'q, bu kam hali, bu hali boshlanish. Bu hali o'zbek filmlarga temamiz. Yo'q, o'zbek film emas, jahon filmlarini uzamiz. San'at institutiga topib kirmagansizlar hali? Kollejda o'qiganmiz, madaniyat kollejida. Men madaniyat institutini bitirganman. Ha, siz bitirgansiz. Bular kollejni bitirishgan. Hammasini siz boshlagansiz. Hammasini siz boshlagansiz. Shunaqa desam bo'ladi. Semichkani olib kelgan shu bo'ladi. Semichkani olib kelgan shu chaqqan shu. Pochalarni yig'ishtirib olgan Jakuy. Xuddi shunaqa. Eng muhimi to'xtash kerak emas, olg'a borish kerak. Hammasi oldindan. Cho'qqiga chiqish kerak. Ijodingizga muvaffaqiyat. Qarsa chaqib qo'yamiz. Ajoyib aktrisa. Mana sinimiz ham o'tiribdilar. Men qolib ketdim u dedilar. Shuning uchun Go'zalxonga qarsa ichalamiz. Ajoyib. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz avvalambor. Rahmat. Sizni men ko'rdim. Nega? Men qolib ketdim, men qolib ketdim deysiz. Oxirida orqadagiligi o'tib ketdingiz-da. Orqa? Yoningizda o'tiribdi. Ha. Bo'l, bo'l, tushundim, tushundim. Sizlar eshikni ajrata olmaysizlar, orqani oldi deysizlar. Tushundim, tushundim, tushundim. Xush kelibsiz avvalambor. Siz ham novellalarda ijod qilasizmi? Ha. Novella hozir trendga chiqib ketdimi deyman-a? Seriallarda chiqmaysizmi? Yo'q hali. Endi boshlang'ich uchun. Xalq tayyor emas-da. Telenovelladan boshlagan yaxshi-da. Nimasi yaxshi? Nimalari yaxshi? Qanaqa mevalar yeyish kerak telenovellada chiqish uchun? Fitnesga borish kerakmi? Aytaring, aytaring. Yo'q. Endi bilmadim. O'zingiz ham bilmaysiz. Opit oshirish uchun. Opit? Opit? Tajriba. Boya to'g'ri qilganman, ma'lum qilmayman. Tajriba oshirish uchun yaxshi-da. Yangi novella Opit. Opit. Zo'r chiqarkan. Men Obitni eshitdim, keyin qarasam P ekan Opit. Ruscha bilmaysizmi? Ruscha bilamanmi? Endi siz ruscha gapirmadingiz-da. Qanaqa til u Opit u? Xo'p, Ma'lubaxon keling endi. Ajoyib, ajoyib. Qanaqa rollarda chiqasiz endi? Opit deyishingizga qaraganda janringiz yo'q sizni. Menga asosan salbiy rol berishadi. Tarjimonlarning roli, til biladiganlarning rolini bersa kerak sizga. Unaqa rol ham berishadi. O'zi men asl soham ingliz tili bo'yicha. Zo'r, til bo'yicha mutaxassissiz. Ha, mutaxassis emasman. Endi hozir IELTS o'rganyapman. Kelajakda ingliz bo'yicha o'qituvchi bo'lmoqchiman. Ingliz tili bo'yicha. Yaxshi, qo'lingizdan Opit, Bobit degan bola chiqdi. Zo'r, zo'r. Endi odam hayajonlanganda Opitni Opit deb yuborishi mumkin. Opit. Opit, ana tajriba, yaxshi. Demak, bu hobbingiz sizni, telenovellaga chiqish. Hobbi. Muvaffaqiyatli chiqyaptimi? Yaxshi.
Yaxshi mı? Kim etdi yaxshi? Faqat yomon kommentariyalar kelyapti. Yomon kommentariyalar kelsa, naoborot. Aksincha. Aksincha. Maishlasam bo'lar. Xursand bo'ling. Bo'ldi, xursandman. Xursand bo'ling. Qancha tosh otishsa, xursand bo'ling. Siz yomonsiz. Faxrlan. Siz xursand bo'ling. Siz yaxshi aktrisa emassiz. Desa xursand bo'ling. Siz eplomayapsiz. Desa xursand bo'ling. Yo, unaqa yomon aktrisa eplomayapti degan kommentariyalar emas. Rolga nisbatan. Ha, rolga nisbatan yomon kommentariy. Nima ishontirgansiz-da odamlarni? Albatta. Yaxshi, bu talant bu, ishontirish kerak. Aktyor aslida ishontirish kerak roliga. Hozir meni ham ishontirdingiz ko'p narsaga. Yaxshi aktrisasiz deb ishondim-da mana hozir. Albatta hammasi hazilaydi. Juda ham kayfiyatim ko'tarildi hammalarni ko'rib. Qarsak chalib qo'yinglar. Mehmonlarimiz bilan tanishib ham oldik. Ana endi sahna ko'rinishlaringizga o'tamiz. Marhamat. Bizda hozirgi sahna ko'rinishi prodyuserlik markazi. Qarsak chalib qo'yinglar marhamat. Marhamat, kiring. Rep texnikasi, rep sxemasi, monatal adabiyot kerak emas, faqat bitta fangere, botanika, karocha shundan qaydarman. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Qovatdimi? Ish tursam qovatdimi? Besh oling, cho'ntakka soling. Shundan ashta, sekin birga urib o'tib ketyotdim. Otni kallasida yozuvga ko'zim tushdi. Pro markaz deb yozib qo'yasizlar-da. Pro markaz emas. Prodyuserlik markazi. Aka, men qisqa qilishni yaxshi ko'raman-da. Hamma narsani qisqa qilaman-da, aka. Ha, ko'r. Ana o'rtoqlarim Mirjamolni Mirja deyman. Alisher Alish deyman-da. Sizni otingiz nima? G'olib. Sizga yemas ekan, aka. Karochi, aka. Bekor yurish jonga tegdi. Ma, o'ylab qarasam, hamma bekorchilar artist bo'lib ketyapti-da, ko'pchilik. Men ham artist bo'lsammi deb o'ylab qoldim-da, aka. Men bir chiqib kelay. Ha. Qayerga chiqib kelasiz, aka? Men endi keldim-ku. Menga ham endi keldi-da, sizni ko'rib. Nima keldi, aka? G'oya, fikr keldi. Ko'rdingizmi, aka? O'sha men ko'rgandan g'oya beraman-da, ilhom beraman-da. O'zim ham ilhom deb otim, aka. Ilhomni erkak ekansiz-da, ha? Odam sizdan kulmay, aka? Qani? Nima qani? Odam, qani odam? Aka, men odam deb turibdi-yoringiz, aka. Yetmayaptimi? Odam bo'lsangiz, sal shimingizni tushirib oling. O'zi artist bo'lish oson emas ishuda. Nima qilyapsiz? Shimingizni pastini tushiring deyapman. Mana pastini tushiryapman, aka. Sal to'g'rilab olaymi? Maqsadga o'ting. Aka, stilni buzyapsiz-da, aka. Yes, stilingizga to'g'ri. Xullas, mana shu artist bo'lish uchun nimalar kerak? Menga ayting, hammasini yes qilaman hozir. Endi ovoz bo'lish kerak, qo'shiq aytish. Ovoz kerak, a? Ovoz bo'ldi. Tanish blogerlar bor, bitta-bitta istoriya qilib beradi. Ovoz yig'ib olamiz, aka. Va yana nima kerak? Bu ko'rinish kerak, chiroy kerak. Aka, chiroy qop-qop, aka. Yoningizda bir fura chiroy turibdi, aka. Faqat uyda saqlaysizmi deyman, a? Yo, men, aka. Shunday to'g'ridan qarasiz, aka. Leonardo DiCaprio, aka. Voy ey. Mana shu chapdan qarasangiz chap qaysida xullasdi. Mana shu chapdan qarasangiz o'ng yo'q, mana chap, bu yoq chap. A, xullas shu yoqdan qarasangiz Leonardo Oktyabr yo'q aka. O'ngdan qarasangiz Sentyabr yo'q. Tepadan qarasangiz Yanvar bo'lib yotdi. Besh oling, cho'ntakka soling. Xullas aka, qisqa qilib aytadigan bo'lsa, tug'ma talantmiz aka. Ko'rinib turibdi. Siz tug'ilibsiz, shu talant qolib ketibdi-da. Shu ma'nom qatta qoladi. Raddomda qatta bo'lardi. Vay! Hamshiroba kidal qilgan ekan-da. Men borib kelay shundoq. Atka. Raddomga borib talant topib kelay, aka. Ha, yaxshilab qidirib ko'ring, agar topsangiz kelarsiz, xo'p? Ha, yoqmasa xavotir qilmang, Xitoyga tanishlar bor, dastavka qilib yuborishadi, aka. Ata yana kelaman. Ha, ehtiyot bo'ling. Vallohi.
Her kala adam vardı endi. Assalamu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchab yapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Siz yoshdan olib chiqasiz deb eshitdim. Yoshdan olib chiqasizmisiz? Ha, yoshdan olib chiqamiz biz. Aka, ikkita zo'r og'aynim bordi. 20 yilga kirib ketdi. Shuni olib chiqib bering, iltimos. Kalla bormi? Biz prodyuserlik markazimiz, yosh talantli iste'dodlarni olib chiqamiz biz. O'k, okay, ikkalasi shunaqa talantli, cho'nchaklaringizni shunaqa bo'shatib ketishadi, mashinalaringiz yechintirib ketishadi. Shu bilmayam qolasiz, shu oxirgini bilib qolishdi. Kamera bor ekan aka, olib chiqib bering endi. Men advokat emasman, men prodyuserman. Biz yoshlarni, talantli yoshlarni olib chiqamiz, tushunyapsizmi? O, shuncha paytdan beri olib chiqdingiz-ku nechtasini, bularni ham chiqarib bersangiz-chi aka, talantli bular ham, iste'dodi bor. Men sudda ishlamayman, men yoshlarni, talantlilarni olib chiqaman deyapman. Yetib boryaptimi? Aka, talantli bular ham olib chiqib bersangiz-chi, chiqarib bera qoling. Aka, chiqaring. Bo'ldi, bo'ldi, olib chiqish kerakmi? Ha, chiqarish kerak ularni ikkitasini ham. Mejim bo'lib qoldingiz. Chiqdi. Nima chiqdi? Ikkalasi ham chiqdi. Rostdan? Chiqdi, tashqariga chiqsangiz kutib turibsiz. Bo'ldi, rahmat aka. Hammaga aytaman chiqarganingiz. Rahmat. Zo'r, zo'r, ha. Ularni o'ziga o'xshab gaplashmasangiz tushunmaydi-da. Xo'p, avvalambor assalomu alaykum. Bittasi aytib o'tishim kerak. Xotiram pastroq. Har 10 sekundda nima deyotganimni ismini chiqarib qo'yaman. Ha, tushunarli. Xo'p. Xo'p, avvalambor assalomu alaykum. Bittasi aytib o'tishim kerak. Xotiram pastroq. Nima deyotganimni ismini chiqarib qo'yaman. Yo, mayli, tushunarli. Xo'p, bu. Xo'p, avvalambor assalomu alaykum. Yo, bittasi aytib o'tishim kerak. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Tushunarli. Nima talantingiz bor? Biz prodyuserlik markazi bu yo, tushunarli. Qo'shiqchilikka qiziqaman. Qo'shiq aytaman. Mana, bu juda yaxshi. Qanaqa qo'shiq? Xo'p, avvalambor assalomu alaykum. Bittasi aytib o'tishim kerak. Xotiram pastroq. Har 10 sekundda nima deyotganimni ismini chiqarib qo'yaman. Bo'ldi, bo'ldi. O'sha qo'shiqdan boshlang. Qanaqa qo'shiqqa qiziqasiz? Estrada aytaman, maqom aytaman. Yo, mana, zo'r, zo'r. Qanaqa maqom qo'shiqlaringizni yoqtirasiz? O'shandan bir hikoya qilib bering. Xo'p. Avvalo bora assalomu alaykum. Bittasi aytib o'tishim kerak. Xotiram pastroq. Avvalo sizga nima deyotganimni bo'ldi, tushundim. Qanaqa qo'shiqni yoqtirasiz? Aytib bering, ovozingizni eshitaylik. Maqomni aytasiz, aytsa bo'ladimi? Ha, ayting, nima bo'lsa ayting. Ovozingizni eshitaylik. Sheral Jo'rayev. Qani ketdi. Xo'p, avvalo bora assalomu alaykum. Bittasi aytib o'tishim kerak. Xotiram pastroq. Har 10 sekundda nima deyotganimni. Bo'ldi, bo'ldi. Ucha qiynavording, to'g'risi. Bo'ldi, oldik seni. Ha, oldim. Ha, o'zimiz aloqaga chiqamiz. Ketaver, bo'ldi. Ha, rostdan. Alo. Dada meni olishdi. Tabriklang. Endi mashhur qo'shiqchi bo'laman. Mashhurlar bilan duet kuylayman. Xo'p, xo'p, dada. Rahmat sizga. Rahmat kattakon. Bo'pti, bo'pti. Hali xursand bo'lasiz. Hali siz bilan ko'p ishlaymiz. Hali siz men bilan ishlaganingizga mazza qilasiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi. 10 sekunddan oshib ketdi-yu hozir. Xo'p, avvalo bir assalomu alaykum. Bitta sayt o'chib. Bo'ldi, bo'ldi, boravering, bo'ldi, bo'ldi, boring. Rahmat, rahmat. Yo, odamlarga hayronsan-da. San'atni mana shunaqangi yengil, mana shunaqa o'yin deb o'ylashadi-da. Lekin unaqa emas-ku, to'g'rimi? Hamma biladi. San'atni demagin oddiy bir o'yin, san'atning nonini yemoqlik qiyin. Do'stim, senga aytay bu holning sirin, qiyin ishning noni bo'ladi shirin. Rahmat. Hozirgi sahna ko'rinishi bizda ota-bola suhbati. Qarshi kelinglar, marhamat. Yaxshi, shu yerda ekan o'g'il bilan bir gaplashib olamiz endi. O'g'lim, o'chir, o'chir ovozingni, o'chir. Yo, dara sizga emas. Gapiring, gapiring. Emasmi? Xullas, o'g'lim, sen bilan bir. Tez, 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 tez. Yo, sizga emas, sizga emas. Ha, ha, ha. Xullas, sen bilan orqadan, orqadan, orqadan. Nima orqadan? Orqadan, orqadan. Nima orqadan? Yo, gapiring, gapiring, dara sizga emas, sizga emas. Ha, men emasmi? Shunaqa degin. Xullas, sen bilan bir jiddiy masalada gaplashib olsak, o'g'lim. Mana yoshing ham bir katta bo'lib qoldi. Kasb tanlash payti keldi. Mana qayerga topshirmoqchisan? Maktabni ham mana tugatyapsan, o'g'lim. Hozir dada, PUBG'ni tugatib olay. Tashakkur, nima shu PUBG'ni? Shu PUBG o'yinidan umring o'tib ketib qolyapti sen bola. Men sendan jiddiy so'rayapman. Yoshing ham bir joyga borib qoldi. Kasb tanlash payti keldi, hayotga jiddiy qarash payti keldi. Gapir, o'g'lim, bugun ota-bolachasiga sen bilan bir mazza qilib gaplashaylik. Kelajakda kim bo'lmoqchisan? Gapir, bola. Dada, aktyorlikka qiziqaman. Aktyor bo'lmoqchiman. Yaxshi, xo'p. Lekin she'r ham yozaman, shoir ham bo'lmoqchiman. Lekin kino olishga ham qiziqaman, rejissor ham bo'lmoqchiman. Dada, showman bo'lmoqchiman, showman. O'g'lim, O'zbekistonga bitta ahd qayim yetadi. Ikkinchisini xalq ko'tara olmaydi. Unda dada, oshpaz bo'laman. Ha, oshpaz bo'laman. Mashhur odamlar meni ovqatim yeyish uchun oldimga keladi, dada. Xuddi oshpaz burak bo'laman. Sen burak emas, sen biraksan. Sen duraksan. Sen tuxum baraksan, tushundingmi? Bitta rolni neplab damlamaysan, yana oshqa.
Koy balam odamzod qirilib ketishiga sababchi bo'lmagin balam. Unda dada men arxitektor bo'laman. Ha, arxitektor bo'laman dada. Meni chizmalarimdan quruvchilar uy qurishadi dada. Seni chizmalaringdan uy quradimi? Uy quradimi seni chizmalaringdan balam? Ha? Ana kuni rasm darsida o'qituvching quyonni rasmini chizinglar desa sen nima qilding? Ketvordim. Ey, ertaga qurgan binolaring yiqilib tushsa nima qilasan? Quyonni rasm chizaman dada. Quyonni. Sendagi quyonlar ko'payib ketyapti o'zi. Bolam, unda dada, shifokor bo'laman. Xo'p, ha, shifokor bo'laman. Bemorlarni davolayman, kasallarni davolayman dada. Ey kasal, sen o'zing davolashing kerak, tushundingmi? Botanikani bizni o'qimagansan. Qana qilib sen doktor bo'lasan? İbn Sino'ni bilasanmi İbn Sino'ni? İbn Sino hamma biladi-yu dada. Butun mahalla biladi-yu. İbn Sino bu mahallamiz nomi. Shuni ham bilmaysizmi dada? Voy, u mahallamizning nomini aytayotganim yo'q. Ha. Menga qara. Odam o'ylanib ham qoladi-da seni shu gapni. Unda suvoqchi bo'laman dada. To'g'ri, lekin sendan suvoqchi chiqadi. Nima ish qilsang suvoq qo'yasan lekin bola. Yo, endi sal jiddiyroq-da. Kim bo'lishi mumkin ha? Qara. Quruq gap sotishdan, sapsata sotishdan boshqa yoqqa o'ta olmaysan ha? Kim ham bo'larding ha sen ha? Unda motivator bo'laman. Kuchli bo'lishingiz uchun kuchli bo'lish shart emas. Kuchli bo'lmoqchi bo'lsangiz, kuchli bo'ling. Ey kuchli. Hamma yog'i uchlik bo'lib yotibdi. Motivator bo'lish uchun saviya kerak. Aytgan gapingni odamlarga foydasi kerak. Menga qara, voy hayronman-da. Lekin qo'lingdan hech narsa kelmaydi-ya. Hech narsa kelmaydi, taxtasan. Qo'lingdan hech narsa kelmaydi, bekorchi dan kelsa hayronman kim bo'lishi mumkin. Topdan bloger bo'laman. Hech narsa kelmaydi, dan kelsa bloger to'g'ri kelyapti lekin. Yo, yo, lekinchi bo'lam. Blogger, haqiqiy blogger odamlarni o'ziga ergashtiradi. Unda saviya bo'lish kerak, bilim bo'lish kerak. Sen birorta bir blogni eplab yurgizib ketishing aqlim yetmayapti, bolam. Uydagi shlaka bloglarni o'zim terganman, dada. Shlaka blog. Menga qara. Men o'ylanib qolaman-da, bolam. Kelajagingni o'ylab siqilib qolaman. Ertalabdan kechgacha PUBG o'ynaysan. Kitob o'qiganingni ko'rmayman. Birorta fanni yaxshi o'qimaysan. Men hech bo'lmasa mehnat bilan jismoniy tarbiyani yaxshi o'qiganman, bolam. Sen shularni ham qilmaysan-da, bolam. Senden geleceğinde sen baloyan bo'lmaysan bolam. Dada. Agar siz menga ishonsangiz, agar siz meni qo'llab-quvvatlasangiz, men albatta tanlagan kasbimning ustasi bo'laman dada. Barakalla bolam. Shu gaplaring yuragingacha yetib bordi. Endi xuddi mana shu gaplaringni chiqib o'zingni otangga gapir. Tushundingmi? Bor. Wi-Fi'ga o'tirma meni uyimda. Tur yoqam. PUBG o'ynab otam kimligini unutib qo'yibman. Endi biz biroz mehmonlardan foydalanamiz. Shuning uchun Ozodaxon keling sahnaga. Qarshisal qo'yinglar. Mikrofon olasiz. Bizga kelganlar hammasi bilishadi. Hozir bizda shoirona sevgi. Qarshi kelinglar marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bo'lar ekan-ku. Sizni ko'radigan kun kelar ekan-ku. Men kechani kecha demay, ertalabni ertalab demay, tushlikni tushlik demay, undan keyin demay. Kunni kunga, daqiqani daqiqaga, sekundni sekundga ulab mana shu kunni kutdim. Sizni ko'rishni kutdim. Xayronman, nega meni kutasiz? Siz qayerdan keldingiz o'zi? Men mana shu bekatdan keldim, bu yerdan ko'rinmaydi. Lekin men sizni bir ko'rishdayoq sevib qolganman. Navellalarga chiqqaningizni ko'rib, shundoq yotib olib, 3 kunlab ko'rardim. O'rnimdan ham turmasdim. Bilasizmi? Men sizni ko'rib she'r yozishni boshlaganman. Agar ruxsat bersangiz, bir ikkitasini o'qib bersam. Yo'q, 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 rahmat. She'rlaringiz kerak emas. O'zi kunda-kunora she'r eshitamiz. Yo, siz sizniki ortiqcha. Yo, eshitib ko'ring, ortiqcha bo'lmaydi. Mana qarang, mana qarang. Eshitmasangiz ham aytaman. Kunduzi quyoshim bo'ling, tunda oyim bo'ling.
Ya oyingiz bo'layekan. Endi qofiya kelmay qoladi-da bir ikkita payt. Hop, ha. Mana telba oshig'ingiz bo'lay, ovqat yesangiz qoshig'ingiz bo'lay. Qalay, yoqyaptimi? Mana keyingisi. Davom etmasizmi? Oyog'ingizga eshiting. Oyog'ingizda tapichka bo'lay. Yo'lingizni yorituvchi lampochka bo'lay. Qalay? Mana yana bittasi bor, dahshati bor. Qarang. Qishda sovqotsangiz palto bo'lay, Georginam bo'ling, men Ronaldo bo'lay. Su! Mana shunaqa joylari bor. Qarang, yana bor, yana bor, qarang, keling. Men bo'ri bo'lay, siz quyoncham bo'ling, kir yuvganda savuncham bo'ling. Qarang. Yoqdimi? Yo'q, balki davomini eshitmasmiz. Yo'q, yo'q, eshiting, mana, yana bori bor. Men asfalt bo'lay, siz yaman bo'ling. Men jiyam bo'lay, siz aman bo'ling. Endi bunisi to'g'ri bilaman, mavzuga tushmaydi. Endi sal noto'g'ri qoldi. Keganini qaytarmadim. Mana, va nihoyat, va nihoyat. Men qozon bo'lay, siz kapkir bo'ling. Men cholingiz bo'lay, siz kampirim bo'ling. Mana. Bu she'rlarni kechasi bilan yodlab chiqdingizmi? Ha, kechasi bilan ertalab uxlamay yozganman. Sizni ko'rganimdan beri tuzuk uxlamayman. Endi pashta talagani u boshqa mavzu-yu, lekin uxlolmayapman-da. Nima deysiz? Menga turmushga chiqsangiz, men sizni eshiting, men sizni qo'lingizni sovuq suvga urdirmayman. Hamma aytgan ishlaringizni muhayyo qilaman. Hamma aytganingizni bir daqiqada muhayyo qilib qo'yaman. Yo'q, bilasizmi? Rahmat. Men hali beri turmushga chiqish niyatim yo'q. Yaxshi yuribman. Rahmat. Siz hozir katta xato qildingiz. Bir yosh murg'ak bir shoirni yuragini maydalab tashladingiz. Men bilganman, men shunga ham tayyorgarlik ko'rib she'rlarimni yozib kelganman. Endi eshitasiz. Yozmaganingiz ma'qulroq deb o'ylayman. Mana qarang. Osh yeganda qazingiz bo'lmasin. Qishda sovqotganda gazingiz bo'lmasin. Qaray, yoqyaptimi? Yo'q. Men siz yashasangiz mana shunaqa bo'ladi. Ha, mana eshiting. Taksiga chiqqanda uyda pulingiz qolib ketsin. Muzlatkichdagi go'shingizni mushuklar yeb ketsin. Ha. Makiyajingiz issiqda erib ketsin. Yaxshi ko'rgan yigitingiz yurib ketsin. Ha. Qaray. Siz nima u yuragi ichi qora shunday. Yo, ichi qora emas bu. Men bilan yashamasangiz mana shunaqa bo'ladi. Ha, eshiting. Mana zo'rlari bor. Uyingiz suvarakka to'lib ketsin. Tuvakdagi gulchalaringiz so'lib ketsin. Qalay? Yoqyaptimi? Oxirigacha aytaymi? Hali ko'p berdi. Etmay, yo'q. Nima qilay unda? Yo'q deyishdan oldin sal o'ylab ko'ring. Balki baxtli bo'larmiz. Balki umr yo'limiz bog'langandir. Siz unaqa yo'yo deb tashlamang. Ha, xo'p, mayli. Mana bu boshqa. Mana endi o'zingizga kelyapsiz. Xo'p. Ha, endi qarang. Endi hozir bo'lmasa gapni ko'paytirmasdan sekin o'rnimizdan turaylik. Otangizni jim turing. Qanaqa shantaj? Bu yerda sof muhabbat ketyapti. Ya, chalg'itmang. Sekin turaylik. Otangizni yoniga boraylik. Otangizni yoniga borib, oq fotihasini olaylik. Ana undan keyin 2-3 ta korxonalarini nomimga o'tkazib olaylik. Keyin shu bahonada uy joylagan bo'laylik. Ana undan keyin baxtli bo'laylik. Nima deysiz? Bilasizmi, mana otam korxonalari yo'q, lekin siz kimgadir adashtiryapsiz. Ozodaxon, siz to'g'rimi? Ha, men. Novellalarda chiqasiz. To'g'ri. Buni hayot deydilar, Ozodaxon. Buni hayot deydilar, lekin mana otamda korxona yo'q-ku. Yo'g'e, yana yedimmi deyman. Mayli, siz bilan suhbatni mana shu yerda yopaman. O'zimga boshqa qiz topaman. Yaxshi bo'ldi. O'sha boy qizni topib, kreditimni albatta yopaman. Shunaqa qiling. Rahmat. Sizlar bilan bo'ldi azamat. Xayr bo'ling, salomat. Siz ham baxtingiz topib ketasiz. Rahmat. Zamonaviy estrada xonandasi Aziza jonim Comedy Show sahnasida. Marhamat, qarsakinglar bo'lsin.
Azizlar tashrifchilar uchun rahmat. Bugungi ajoyib ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bizni kuzatishda davom eting. Rahmat kelganlarga. Sog' bo'linglar.